Keksa tut. Tepki zarbidan keksa tut daraxti qattiq seskandi. U bu xil kutilmagan zarbalarga ko'nikib ketgan esa-da, negadir bu galgisiga chidashi xila qiyin kechdi. Keksa tanasi ich-ichidan qaqshab, novdalarigacha zirillab va titrab ketdi. Shunga qaramay pinak buzmaslikka urindi. Ichdan to'lqin urgan ingrog'ini shabadada tebranayotgan yaproqlari shovuriga ko'mib, odatdagidek qaddini adil tutdi. Keksa tutni ashur uzunning to'ng'ich o'g'li tepgan edi. U tomorqa adog'idagi dashtdan inilaridan avvalroq qaytarkan tutqich bermas raqibi yovqoshning alamini tutdan olgan. O'zicha xovurini bosgan edi. Chunonchi, keksa tutning vaqt bevaqt tepkilab turilishi azaliy odat. Qo'shnilar avvaliga yoqalashadi, so'ng dasht bo'ylab quvlashadi va izlariga qaytayotib albatta uni bir ikki tepib o'tishadi. Shu bois keksa tut navbatdagi tepkilarni chidam va sabr bilan kutmoqda edi. Ammo shuncha kutsa-da, kutilgan zarbdan darak bo'lavermadi. Boisi, uni tepkilab o'tishi lozim bo'lgan Ashur Uzunning ikkinchi o'g'li bu vaqtda iziga qayrilib, oqshom pardasi qaridan otasini qidirmoqda edi. Tomorqa adog'idagi do'nglikda hanus o'ziga kelolmay, harsillab o'tirgan Ashur Uzun o'zini qidirishayotganini sezib, qo'lidagi suyilga tayanib zo'rg'a qaddini tikladi. So'ng o'zini tetik va bardam ko'rsatishga tirishib, dashga ko'z tashlagan, yovqoshning qorasini ilg'ashga uringan bo'ldi. Biladi, bu keng dashning qaysi bir burchiga biqinib olgan raqibi hali beri qora bermaydi. Bu tomon to'la to'kis xovuridan tushmaguncha biqingan joyidan chiqmaydi. Har safar shu ahvol. Yovqosh osongina qochib qutiladi. Ashur Uzun esa unga yetolmay dog'da qolaveradi. Qani endi mana shu suyul bilan yelkasiga boplab bir tushursa, so'ng tagiga bosib xumoridan chiqquncha do'pposlasa. Esingdami, bir zamonlar oldinga solib quvlarding, xo'sh, endi holing qalay deya yuziga bir ikki musht tushursa. Biroq yovqosh kiyikday epchil, sira tutqich bermaydi. Hatto o'g'illari ham quvib yetolmaydi uni. Yo qo'rqqan odam uchqur bo'larmikin, a? Darvoqiya, bir vaqtlar o'zi ham yovqoshga tutqich bermasdi-ku. Ha, o'g'illari unda go'dak edi. Qo'shnisining oldiga tushib qochmoqdan bo'lak iloji qolmasdi uni. Endi esa yovqoshdan qochib yurgan davrlarini eslab, Ashur Uzunning g'azabi qaynaydi. Qo'lidagi silliq suyilni mahkam changallab, yana bir sidra dashga ko'z yugurtiradi. Keyin oshiqmay, g'olib qiyofada yo'lga tushadi. Katta o'g'li allaqachon hovliga yetgan, ikkinchisi ana tutdan beriroqda polizga qo'yilgan qo'riqchiday hanuz soppayib turibdi. Uchinchisi qoqilib tushgan shikilli oqsoqlanib bormoqda. Uning izidan pildirab borayotgan kenjasi bu yil 7 ga to'lgan quvga ilk bor ishtirok etishi. Ashur Uzun mamnun ishayadi. Otasining o'g'li, bosh kemaysan. Ashur Uzunning do'ngdan ena boshlaganini ko'rgan ikkinchi o'g'il asta yo'lda davom etarkan, keksa tutga yetganda xuddi jinchalganday birdan unga tashlanib qoladi. Avvaliga kaftlari qirrasi bilan tutning g'adir budur tanasiga ketma-ket zarba berdi. So'ng bir necha bor tepdi. Sho'rlik daraxtni yovqoshga qiyoslab, o'zicha boplab po'stagini qoqqan kishi bo'ldi. Keksa tut odatdagidek zarbalardan emas,
adatsiz kek, cheksiz nafrat va adovatdan qaltirab ketdi. Tavba! Odam bolasi shuncha narsani qanday qilib ko'ngliga sig'dira olarkan? Yuragi tars yorilib ketmaganini buning. Yigitcha tutdan uzoqlasharkan, so'qmoqda yotgan mushtdek kesakni ham tinch qo'ymadi. Uni bor kuchi bilan qo'shni tomorqa tomon tepib yubordi. Keyingi tepkisidan esa so'qmoq bo'yidagi gulxayri qoq belidan chirt uzilib tushdi. Bu ishidan mamnun bo'lgan yigitcha tepmoqqa narsa qidirib, zimdan tevarakka alangladi. Shunda uning ko'zi shudgordan naridagi bedapoya chetiga qantarilgan yovqoshning eshagiga tushdi. Bir o'yi uni tepkilab tashlamoqchi bo'ldi. Biroq shudgor kechib yurishdan erindi. Ushbu audio kitobni to'la holda audiobook.uz internet magazinidan sotib olishingiz mumkin.